Assalomu alaykum. Mamlakatimizda soat 12:00 demak mening yurtim telekanalida yangiliklar vaqti boshlandi. Efirda hudud informatsion dasturi. Studiyada Dilnoza Saidova va hamkasbim Anvar Azimov. Assalomu alaykum. Kecha prezident Shavkat Mirziyoyev Samarqand viloyatiga bordi. Davlatimiz rahbari safar davomida viloyatdagi bunyodkorlik ishlari, ta'lim maskanlari faoliyati, sanoat va xizmat ko'rsatish loyihalari bilan tanishdi. Shuningdek, Samarqand viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish vazifalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Unda ayrim tuman hokimlari mazkur yo'nalishda olib borilayotgan ishlarda sustkashlikka yo'l qo'yotgani qattiq tanqid ostiga olindi. Muxbirimiz Umid Olim va reportaji aynan shu haqda. Albatta, Samarqandda o'zgarish bo'ldi desak, o'zgarish bo'ldi. Prezidentni bu qoniqtiradimi, yo'qmi degan savolga qoniqtirmaydi mana. 150 ming ishsiz bor. 220 ming chetda yuribdi. Odamlarni daromadli qilsa bo'ladimi shuni? Kim qiladi? 16 ta hududni rahbarlari, 14 ta rayon, 2 ta shaharning rahbarlari qiladi. Shuning uchun sizlarga bog'liq. Shu kabi tahlillardan kelib chiqib, prezidentimiz yig'ilishda tadbirkorlik, investitsiya, sanoat, turizm sohalaridagi imkoniyatlarni ko'rsatib o'tdi. Mahallalarda tadbirkorlik va dehqonchilikni qo'llab-quvvatlash, uzum va pista yetishtirishni ko'paytirish, serqatnov yo'llar bo'yida xizmat ko'rsatish sohasida aholini ishli qilish zarurligi ta'kidlandi. Har hafta bitta viloyatni rayondagi ichidagi vaziyatni men o'zim qabul qilaman ma'lumot. Qanday og'ir bo'lmasin, zamon shuni talab qilyapti. Eng katta bugungi tashvishim, bugungi Samarqandga kelganim bu islohotlarni sifat nuqtai nazardan, muddat nuqtai nazardan ko'proq va odamlarga har bir mahallaga mahalla tizimi yetib borsa, kengashlar, deputatlar befarq bo'lmasdan ijro organi rahbarlaridan ko'proq so'rov, qattiqroq so'rov bo'lsa, men rozi bo'lardim joylardagi deputatlardan ham, joylardagi faollardan ham, joylardagi ayollar faollardan, nuroniy oqsoqollardan davlat xalqni eshityapti degan ibora paydo bo'lgani bu haqiqatda mening eng katta talabim shu. Biz eshituvchi davlat bo'lishimiz kerak. Shuningdek, Oqdaryo va Pastarg'ondagi podstantsiyalarni yangilash, yil yakunigacha Kattaqo'rg'on tuman va Samarqand shahrida quvvati 250 megavatt bo'lgan ikkita quyosh elektr stansiyasini ishga tushirish vazifasi qo'yildi. Do'st achitib gapiradi deydi. Mening niyatim Samarqandliklarni marrasi, albatta Samarqand joyida turib tursak bu noto'g'ri bo'ladi. Juda katta rivojlanishda, lekin bu kechagi marra ishbilarmonlik muhitini yaratishni samarqandliklar o'rgatsak, men o'ylayman, 1 yil, 2 yilda shuni inontirib, ishontirib, berga shu muhitni yaratib olsak, men o'ylayman, Samarqand rivojlanishi mutlaqo boshqacha bo'ladi. Viloyatda turizm sohasida 20 mingta doimiy ish o'rni yaratish va eksportni 500 million dollarga yetkazish imkoniyati borligi qayd etildi. Buning uchun dasturlarni ko'paytirish, yo'llarni va jamoat transportini qulay qilish zarurligi ta'kidlandi. Umid Olim va Asrbek Olimov, Dilshod Soatov, hudud informatsion dasturi. Bugungi kunda dunyoning rivojlangan mamlakatlarida minglab o'zbek yoshlari tahsil olmoqda. Ularning ko'pchiligi kelajakda olgan tajribalarini mamlakatimiz taraqqiyoti uchun sarflashni maqsad qilgan. 1,5 milliard aholisi bo'lgan Xitoyda IT yo'nalishida tahsil olayotgan Sardor Oqiboyev ham ushbu mamlakatda o'rgangan bilim va ko'nikmalarni o'zi tug'ilib o'sgan yurtida qo'llamoqchi. Hozirgi lavhamiz aynan shu haqda. Sardor Oqboyev Xitoyda IT sohasida o'qiydi va yirik kompaniyada IT mutaxassisi bo'lib ishlaydi. Ma'lumki, Xitoy tili dunyodagi eng murakkab tillardan hisoblanadi. Sardorni ham bu tilni o'rganishi oson bo'lmagan. Birinchi borganimizda Xitoy tilini bilmaymiz, lekin qorin och, nimadir yeyish kerak. Gaplashmoqchiman-da, ovqat kerak. Hamma narsa Xitoy tilida yozilgan. Hech narsani o'qiy olmaymiz. Rasmlar yo'q. Xitoylik kirib qoldi. Ularni ham ingliz tilisi juda ham zo'r emas, lekin menga ovqat olib bera oladigan darajada, yetarli darajada. O'sha xitoylik yordam berib, o'shan bilan o'sha xitoylik bilan do'st bo'lib qolib, oxirgacha xitoy tilini o'rganishimga ham keyin juda ham ko'plab xitoylik do'stlar orttirdim. Asli qashqadaryolik oilaning farzandi o'z oldiga katta maqsadlarni qo'ygan. Ya'ni o'zimiz soham xalqaro ekonomika, ya'ni xalqaro iqtisodiyot. Ana o'sha xalqaro iqtisodiyotni IT sohasiga bog'lashni niyat qildim. Hozirda o'z faoliyatimni olib borayotgan Shanghai Networking Technology kompaniyasini o'zimizda joylashgan IT parkning bitta partnyoriga aylantirishni o'z maqsadimiz, maqsad qilganmiz. Bu yo'lda u barcha qiyinchiliklarni yengib kelmoqda. Sardor yaqinda Vatandosh jamoat fondi tomonidan o'tkazilgan Siz O'zbekistonni bilasizmi loyihasi g'olibi bo'lib, O'zbekistonga bir hafta davomida sayohat qilish imkoniga ega bo'ldi.
Amir Timur babamız bizga aytganlardek, agar bizning qudratimizga shubha qiladigan bo'lsang, biz qurdirgan binolarga bog' degan shior zamirida juda ham ko'p, juda ham katta narsa borligiga yana bir bor amin bo'ldim. Sardor kelajakda O'zbekistonga IT sohasida yaxshi mutaxassis bo'lib qaytmoqchi. Ruxsora G'afurova, Sirojiddin Qo'shimjon, Hudud informatsion dasturi uchun. Dasturlarimiz orqali xabar berib borayotganimizdek, Yoshlar ishlari agentligi tomonidan 18-22 avgust kunlari ilm-fan oromgohi tashkil etildi. Unda ishtirokchilar spikerlar tomonidan ilmiy sohani to'g'ri olib borishdagi kerakli bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishdi. E'tiborlisi, oromgohda nafaqat ilm-fan bilan bog'liq seminarlar, balki sport musobaqalari ham o'tkazildi. Unda qatnashchilar turli shartlar asosida bellashdi. Oromgohning yopilish marosimida esa eng faol va yuqori natijalarga erishgan jamoalar taqdirlandilar. Oromgoh davomida ishtirokchilarning o'rgangan ko'nikmalari, egallagan bilimlarini baholash hamda rag'batlantirish maqsadida eng innovatsion loyiha hamda maqolalar tanlovi tashkil etildi. Ikki yo'nalishda 70 ga yaqin qizlar qatnashdilar. Bu oromgoh juda ham menga yoqdi, sababi qaysidir ma'noda ilm darajasi yuqori bo'lgan insonlar bilan tanishdim, ulardan bilmaganlarimni o'rgandim va o'zimga maqsad qilib qo'ydimki, kelajakda men ham aynan mana shu insonlar kabi PhD qilishni va qolaversa, keyinchalik o'zimni ilmiy ishlarimni yanada ko'proq qilishni niyat qildim. Shuningdek, estafeta musobaqalari, qunoqlar va zuppolar tanlovi, olima qizlar teatr studiyasi, masofaga suzish bo'yicha bellashuv hamda ijodkor olimlar flashmob tanlovlari ham o'tkazildi. Shartlar ishtirokchilarning oromgohdagi vaqtini mazmunli va yangi bilimlarga boy bo'lishini ta'minladi. Intellektual o'yinlar, estafetalar, sport o'yinlari bilan sog'lomlashtirish mashg'ulotlarini qo'shib, mukammal dastur qilishga harakat qildik. Qizlarimiz kunning birinchi yarmida bevosita kognitiv bilimlar olish bilan shug'ullanishsa, kunning ikkinchi yarmida esa ijodiy faoliyat, sport mashg'ulotlari bilan shug'ullangan holda o'zlarini mana shu iqtidorlarini qaysi sohada ekanligini o'zlari uchun kashf qilmoqdalar. Ilm-fan oromgohi ishtirokchilarini kelgusi faoliyatlar ham bevosita monitoring qilib boriladi. Seminarlar davomida olima yo'l bo'lish, atrof muhit va tabiatni muhofaza qilish, jamiyatda o'z o'rnini topish, karyera va oilani bir maromda olib borish, sog'lom avlodni voyaga yetkazish kabi mavzularda ishtirokchilar qimmatli bilimlarni egalladilar. Oromgohning yopilish marosimida 5 kun davomida shartlarda faol ishtirok etib, o'z iqtidorini va tashabbuslarini namoyon qila olgan xotin-qizlar esdalik sovg'alar bilan taqdirlandilar. Ushbu oromgohdagi egallagan bilimlari ularning kelgusi hayotida dasturul amal bo'lib xizmat qiladi. Dasturlarimiz orqali xabar berib borayotganimizdek, hududlarda professional ta'lim muassasalari o'quvchilari o'rtasida Respublika ko'p kurash harbiy vatanparvarlik sport musobaqasi tashkil etilmoqda. Ayni kunlarda ushbu musobaqalarning tuman, shahar, viloyat bosqichlari yakunlanib, unda g'oliblikka erishgan jamoalar final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritishgan. Kuni kecha Toshkent viloyati Chirchiq shahrida ushbu musobaqaning yakuniy respublika bosqichi o'tkazildi. Murosasiz bahslarga boy bo'lgan jarayonlarda muxbirimiz Muhiddin Ergashev xabar qiladi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi hamda bir qator vazirlik va idoralar hamkorligida tashkil etilgan ko'p kurash harbiy vatanparvarlik musobaqasining hududiy bosqichlarida jami 70 mingdan ortiq professional ta'lim muassasalarining o'quvchilari qamrab olindi. Yakuniy respublika bosqichi esa Toshkent viloyatining Chirchiq shahridagi harbiy poligonda tashkil etildi. Unda respublikamizning 14 ta hududida g'oliblikni qo'lga kiritgan jamoalar ishtirok etishdi. Kelgusida ushbu musobaqani boshqa tizim, kuch tizimlarida, oliy ta'lim muassasalarida va umumta'lim maktablarida ham joriy etishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Ishtirokchilar kamondan o'q otish, harbiy biatlon, o'q otar qurolni yoyib yig'ish, arqon tortish, zakovat intellektual o'yini shaklidagi savol-javob shartlarida bellashdilar. Shu paytgacha kasb-hunar maktablarida bunday katta musobaqalar bo'lmagan edi. Bu musobaqa bizga ma'nan, jismonan, nafaqat oilaviy budjetimizga foyda keltiradi. Nega foyda keltiradi? Chunki bu musobaqa
musobaqaning g'oliblariga yaxshigina pul mukofoti berilyapti. Ushbu musobaqalarda sovrindor bo'lgan jamoalarga Yoshlar ittifoqi mablag'lari hisobidan pul mukofotlari tayinlangan bo'lib, 1-o'rin 100 million so'm, 2- va 3-o'rinlar 70 va 50 million so'mdan mablag'larni qo'lga kiritishadi. Musobaqaning yakuniy natijalari va taqdirlash marosimi haqida batafsil hudud informatsion dasturining navbatdagi sonlarida bilib olishingiz mumkin. Muhiddin Ergashev, Bahodir Omonov, hudud informatsion dasturi uchun. Sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz hozircha ham mana shulardan iborat edi. Doimgidek voqealar va ojizlar sularimiz keyingi sonlarda. Shunday ekan, mening yurtim telekanalidan uzoqlashmang. Studiyada Dilnoza Saidova va Anvar Azimov bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Qo'shquncha. Omon bo'ling.